Navbatdagi lavha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan bo'lib, unda telefon o'g'risi qo'lga olingani haqida so'z yuritiladi. 102 raqamiga qilingan qo'ng'iroq orqali talonchilik jinoyati sodir etilgani haqida xabar berildi. Olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida Yakkasaroy tumanidagi Bo'rijar kanali yoqasida 2 nafar noma'lum shaxs 18 yoshli yigitning iPhone 11 Pro mobil telefonini zo'rlik ishlatib olib qo'ygani ma'lum bo'ldi. 9:30larda o'zimni o'rtog'im yoniga chaqirdi. Ular kishi edi. Titgan payt telefonlarimizni oldi, pullarimizni oldi. Keyin yonimizdan hech narsa chiqmagandan keyin qaytarib berishini so'radik. Telefonimni qaytarib ber deganda urdi. Tezkor xodimlar zo'ravonlarning shaxsini aniqlab, ularni Farg'ona viloyatining Qo'qon shahridan ushlab kelishdi. Tergov jarayonida bu talonchilik shunchaki tasodif emas, balki oldindan o'ylangan reja asosida amalga oshirilgani ma'lum bo'ldi. Uli Abdullo bilan ro'shan etdi bizaga, o'rtog'imda telefon bor, qimmat telefon. iPhone 11 Pro 256 TL deb qimmat telefon deb. O'shani olib qo'yamiz biz dedi. Men sotib olib puliga aylanamiz dedi. Bo'tdami, Toshkentdami, Qo'qondami? Jabimiz Qo'qonga borib sotib olamiz dedi. Olib qo'yilgan telefonni sotib Qo'qon shahriga borib, aylanib kelmoqchi bo'lgan do'stlarining rejasi amalga oshmadi. O'rtog'ining telefon maxsus kodini va iCloud'ini bilaman deb ishontirgan yigit buni amalga oshira olmadi. Telefonni narxlatsam там 2000, 250 000 dolar ishdi. Men keyin 300 000 ga gaplashib sotdim. Zapchastki. Farxatskiydi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 2-qismi A va V bandlari bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, gumon qilinuvchilarga nisbatan uy qamog'i tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda hamda jinoyatning yana 2 nafar ishtirokchisini aniqlash va ushlash choralari ko'rilmoqda.